o'rtoqlar, shu radarlar shunday jonga tegdi. Yo'lda yurganda juda ham ehtiyot bo'lamiz. Xo'p, bugungi mavzuimiz radar to'g'risida emas. Quruq yer qidirib yurgan akalarimiz uchun juda ham zo'r taklif bor. Videoni oxirigacha ko'ring, bu sizga qiziq. Xo'p, lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Sergeli Xonobod yo'li shundoqqina Faiz kafesining yonida joylashgan Asrobod mahalladan 500 metr ichkariga kirganda ketdik. O'rtoqlar, aytmoqchi, sizlarga yana tengiling nech esdan chiqibdi. Bu sotilayotgan yerimizdan ipoteka usulida ham xarid qilsangiz bo'ladi. Yerimizga qaytamiz. Ko'rib turganingizdek, yerimiz maydoni 4,5 sotik, o'zini vremenni yashash uchun joylari bor. Gaz desilam, suv desilam, svet desilam, barcha qulaylik shart-sharoitlari mavjud. Yerimizga shunchaki ozgina mehr berib yashasangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz buzib tashlab, ikkita zo'r qilib uchastka qursangiz ham bo'ladi. Yerimizdan narxi 140 ming dollar. Bemalol shu nomerga telefon qilib, ma'lumot olsangiz bo'ladi. Do'stingizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Nima deysizlar? Yerimiz narxiga arziydimi? O'zingizlarning fikringizni kommentda kutib qolamiz.